Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Jalil Do'stambek. Va do'stlar, bugungi videomda men sizlarga hech qanaqa programma yoki biron bir narsa ko'rsatib bermayman. Ya'ni bu video hozir ko'rib turgan videoingiz bu kanaldagi oxirgi video bo'ladi. Ya'ni men kanalni yoqmoqchiman. Bunga nima sabab bo'lyapti deydiganlar bo'lsa, buning sabablarini tushuntirib bermoqchiman. Va agar siz oldindan podstatsiya qilgan bo'lsangiz yoki yangi podstatsiya qilgan bo'lsangiz, kanalga qo'shilib bu videoni ko'rishingiz maslahat beraman. Buning sabablari nimada? Chunki men YouTube kanalini yangi ochganimda o'zim qiziqishlarimni, ya'ni qo'shiq kliplar yuklaganman, video yuklaganman YouTube'da va YouTube qonun-qoidalarini bilmaganman. Shu holda menda ishtirok urilgan 2 ta ishtirok bor. Agar 3-chi ishtirokni men olsam birdaniga 3 oy ichida 3 ta ishtirok bo'lsa, mening kanalim yopiladi. Va men sizlarga hech qanaqa bir ma'lumot yoki biron bir narsa bera olmayman. Shuning uchun shundan xavotir olgan vaziyatda yangi kanal ochdim. U kanalda hech qanaqa ishtiroklar yo'q. Agar bo'ladigan bo'lsa ham uni olish yo'llari bor, lekin men bularni hali izlanishda davom etyapman, hali topganimcha yo'q. Shunday bo'lsa, agar biron bir ishtirok oladigan bo'lsam ham bu kanalim yopilmaydi. U kanalim ham nomi, hamma narsasi, hamma joyi, hammasi kak eski kanalda. Hamma videolar u kanalda ham bor, nomi ham, hamma narsa bir xil. Faqat u kanalda ishtirok yo'q. Shunday men sizlarga dakansa hamma narsani ko'rsatib bera olishim mumkin. Hozir mana ekranda ko'rinib turgan rasmga bosishlaringiz avtomatik sizlarni shu kanalga o'tkazadi. Agar kimda kim kompyuter bo'lsa, agar telefondan ko'rayotgan bo'lsangiz, video tagida yangi 2-chi kanalimni adresini qoldiraman. Shu yerdan kirib bemalol tashlasa qilishlaringiz mumkin. И shuni aytmoqchimanki, agar undan oldin kimdir kommentar savollar yozgan bo'lsa, javob berolmayotgan bo'lsam hammadan ming bor uzr so'rayman, chunki hozir paytda o'zimni hozir ishlarim ko'payib qoldi va shu eski kanalda kommentariyalardagi savollarga yangi kanalda video qilib albatta javob beraman. Siz ham xavotir olmaysizlar. Shu bilan videomni shu joyda tugataman. Agar yangi videodan bexabar qolmayin desalaringiz, podstatsiya qilib qo'yinglar. Bundan keyingi chiqadigan videom Telegram haqida bo'ladi. Juda ko'p kommentariyalardan kelgan savollarga javob bo'ladigan video bo'ladi. Kutib qolasizlar degan umiddaman. Yangi kanalga podstatsiya qilinglar. Hamma xayr, omad tilab qolaman.